Xo'p, o'rtoqlar, men sizlarga yana zo'r taklif tayyorlab qo'ydim. Tayyor bo'lsanglar, men uni ko'rsataman. Qani ketdik. O'rtoqlar, men sizlarga berayotgan taklifim kruzda bo'ladi, 7 kunlik sayohat bo'ladi. Hozir men sizlarga bitta-bitta buni tanishtirib o'tib ketaman. Xo'p, birinchi kuni Istanbuldan yuriladi, ikkinchi kuni dengizning o'zida bo'ladi, uchinchi kuni Gretsiyaga yetib boriladi. 4-kuni Italiyada borilyapti. Keyin 5-kuni yana dengizga qaytilyapti. 6-kuni Gretsiyaga kelyapti. 7-kuni yana Turkiyaga boryapti. 8-kuni Istanbulda o'ziga yana qaytilyapti. 7 kunlik sayohat bo'ladi. 4 xil narxlar bo'ladi bunda. Xo'p, bu обычный внутренний bo'ladi. Bunisi bitta oynali bo'ladi. Bunisi o'zida balkoni bo'ladi, o'rtoqlar. Balkon. Men bunisi u lyuks bo'ladi, hamma narsasi yetarli darajada bo'ladi. Eng qizig'i, o'rtoqlar, 3 ta davlat $406 tushyapti hozir bugungi kunda. Hamma Dubaydaman, men Tailanddaman, men o'ttaman, bo'ttaman deb yurgan paytida sizlar 3 ta davlatni birdaniga Yevropani ko'rib kelasizlar, Gretsiyani ko'rasizlar, bu yoqdan Turkiyani ko'rasizlar. 8 kunlik sayohat bo'lyapti. Ayniqsa yangi oila qurganlarga bu ideal taklif. Agar mobodosiga Yevropaga viza kerak, Schengen viza kerak desanglar, uni ham biz o'zimizda hal qilib beramiz. Так что bizga aloqaga chiqinglar. Charchamanglar.